Assalomu alaykum. Mana bugun yana bitta obyektimizni bitirib topshirdik. 8000 Engelberg profilidan qo'yilgan. Betonli dub rangi, oynalari oq. Необычный ranglardan bittasi. Oynalari 3 qavatlik. Прозрачный российский oynalardan qo'yilgan. Xudo xohlasa hali uy bitgandan keyin ham bitta to'liq obzor qilib tashlaymiz. Hopperning ruchkalarda Windhouse mexanizm.